Sen bilan o'tirmayman, chort. Qani? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisizlar? Nima xizmat? Bu ukamizni chicha boshlariga ish tushib qolgan ekan. Jabu sho'latlari, o'g'illari bemorligi bor ekan. Ozgina pul zarur qolib o'rta. Ro'shanbek, shashlikka qaraveringsiz. Ukajon bemor farzandingiz bormi? Ha, aka mana. Ehsonga ato olib bergan pulimizdan bormi? Bormi? O'shandan beri yordam qilaylik. Yordam qiladigan bo'pti, ha. Bolajon uchun. Akalar rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Salomat bo'ling. Alloh oson qilsin, mayli. Bu bolani orqasidan bitta o'zimiz odamdan qo'yib nazorat qilish kerak. Pul olayotganda ko'zini sezdingizmi? Ajoyib qarab qo'ydi. Ko'ziga e'tibor bermabman. Ajoyib qaradi, nazorat qilish. Bolajonni yuragim ezgani pulni chiqib ketishiga sabab bo'ldi, do'stim. Mo'minjon, Ro'shan olib kirgan bola-yu bu, ha? Ehson olgan bola. Yo'q, ha. To'zdi. Sanlar ham yuribsan-da, oylikka yasha. Odamlar yashashni bilish kerak-da. 1-2 million oylikka yashab yuribsan. Men davrimni kayf qilasanlar. Sani o'yiningga qancha so'rayotganding? 2 million. Beraman. Sen bir kuni qancha so'rading? Shuni ham beraman. Qizig'i yo'q hech musulmonlik. Kallani odam bu hayotda ishlatib pul topish kerak ekan, shuni bildim. O'tirishni ko'ryapsanmi bile? Mana buni hali o'tirish kerak odam, sal o'ziga e'tibor berib. Kayf qilishni ham bilish kerak odam vaqtida. Ko'toy yaxshimisan? Sog'lang yaxshimi? Meni tanidingmi? Yo'q, Tanimadingmi? Pul olib ketgan joyingni bilasanmi? bilmayman chiqadi. Yaxshi bola ekansan, u. Nima meni tanimayapsan? Yaxshi gaplashaylik, ahvolingni qara. Xo'p, o'tiring aka. Nimaga o'tiraman batga? Birgalashamiz. Sen bilan o'tirmayman, chort. Tushundingmi tironingdan? U bemor bolani sen qayerdan topding? Bormi u bola? Ha, bor. Klinikada kasal yotibdi. Men ovoraman sizlarni. Yuring shunaqa bo'lib qoldi. Bittaga bo'lmasa o'sha yerga borasan, ko'zimiz bilan ko'ramiz. Bo'ptimi uka? Xo'p, ovoraman.